noqonuniy migratsiya bilan bog'liq yana bir vaziyat samarqand viloyatida aniqlab qolingan fuqarolarni noqonuniy tarzda meksika orqali aqshga jo'natuvchi shaxs qo'lga tushdi. har bir fuqarodan 40 ming aqsh dollaridan talab qilgan hujjatlarni rasmiylashtirish uchun esa oldindan 10 ming dollar so'ragan ulardan samarqand shahrida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaro arizachidan o'n ming aqsh dollarini olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi mazkur holat yuzasidan ushbu fuqarolarga nisbatan samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish sakkizinchi moddasi to'rtinchi qismi a bandiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda samarqand viloyati bulayeti...